Voy, yigitingiz biladimi bunaqa chakishingizni? Qayerdan bilib o'tiribdi, лох bo'lsa. E, bo'ldi endi indamasa. Qochaqqa. Ya, Nafosat stilist, qalaysiz? A, bo'ldi, bo'ldi, o'sha vaqtga yozaman, xo'p. Iya, qalaysiz? Sizmisiz? O'zgarmabsiz-u. Haliyam o'shasiz, eringiz bilan yashayapsizmi ishqilib? Qayerga yo'l oldingiz endi? To'g'risini aytsam, boshlig'imiz katta odamlar bilan o'tirishga ketayotgan ekan. Xotinidan uyalarmish. To'g'risida, manday qiz turganda nima qiladi u bilan bor? Eringiz bilib qolsachi? E, qayerdan ham biladi? Haliyam o'sha лох. Manga 100% ishonadi. Ko'ringchi, tayyorsiz. Vau. Вообще zo'r chiqibdi ya. Yolg'oningga emas, ko'zlaringga emas, yuragimga ishonsam bo'larkan. Nechi pul bo'lardi? Voy, mana siznikimi? Yo'q, maniki emas. Voy, unda bu kimniki? Ishqilib ovoz yozmaydimi? Voy, erim! Bu maniki. Kim лох? Voy, jon. Qochaqqa.